Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qardoshlar, akalar. Endi bugun, xudo xohlasa, mana ob havo yana ham sal salqin bo'lib qoldi. Endi 40 gradus desak, yolg'onchi bo'lib qolmaylik, a. 37, xudo xohlasa, atrofida bo'lib turibdi, issiqdamiz. Xo'p, Namangan Norin moshina bozoridan haftani kuniga bugun payshanba Damas narxlarini imkon darajasi taqdim etaveramiz, ukam. Xudo xohlasa, arzon narxda qilib beramiz deyishyapti. Qani, o'tkazmasdan ko'rib boravering. Albatta like bosib, kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'ying. 2 hafta kelolmadik bozorga ham, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, sabablar bo'lib qoldi. 2026, краска si toza. Краска toza, 9000 yurgan. 9000 пробег da. Bir qo'l moshina, keyin оформление bo'ladi. Keyin оформление, xudo xohlasa, bo'laveradi. Bir qo'l olingan, salonni olib chiqilgan. Avtomobilga LED qo'yilgan. Gazi ham bormi? Yashang. 2026, salondan olaymi, bozordan olaymi, aka? O'zi bag'i aksiya bo'lib turibdi, nima bo'larkin degan akalarimizga mana выбор qilaveramiz. Чехол bar qo'yilgan. Undan tashqari 9800 пробег, почти 10 000 пробег yetib qolay debdi. Avtomobilga metan gaz ham установка bo'lgan. Va mana ortidan ko'rinishi. Dokumenti Toshkent nomer bo'lgani bilan, lekin ген доверенность dan, xudo xohlasa, muammo yo'q ekan mana aka. Borizga shukur. Aka, mashina yangi ekan o'zi. Buni cho'zmasdan asosiysi narxi qiziq. Bitta chiroyli qilib narxi bering, shu o'ylanib qolsin. Naqqa yuboray, undan ko'ra mana shu bozordan bo'lsa ham gazi плюс ekan, полик i плюс, barlari плюс, hali плюс deb yuborsin. 7050 dan tushib beramiz. 7050 dollardan ozgina kamini qilib beriladi. Faqat naqdmi? Yo'q, ikki oyga ham kelishadi. Naqd va 2 oyga nasiya savdo bo'ladi. Bozor narx berdimi? Yo'q. Hali bermadi. Aka, yopishtirib biror ayting. 69 dan o'tib berasizmi? Shishtirib olaman deganga. O'tib beramiz. 7 dan o'tib berasiz lekin, ha? Bo'ldi, akalar. 7050 deb to'g'ri, mana 7000 dan ham o'tib beradi. Endi siz telefon qiling, balkim yana o'tib beradi. Telefon nomer. 93lik. 93lik. 697. 697. 73. 73. 74. 74 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Ana shu 10 ming yurgan пробег ga, aka, sizga gaz, полик, xudo xohlasa, unaqa bar, потолок ga o'ralgan bunaqa qilinib, mana shunaqalar bonusga qoladi, xudo xohlasa. Telefon qiling, o'zlari bilan gaplashaverasiz. Aka, yana nechi bor? Aka, moshina olmoqchisiz, ziyondan cho'chiyapsizmi, aka? Bo'lmasam qurilish tugatib qo'yaylik. Aka, zavod egalaridan narxlar yana ham sindi. Ya'ni 720 so'mdan zavoddan berilayotgan narxlar, akalar, endi bog'dor g'ishtlarini 700 so'mdan, aka, zavodga kelib olib ketishingiz mumkin. Yo'q ekan, menga xom g'isht kerak desangiz, aka, xom g'ishtlarimiz ham bor, ko'rishingiz mumkin. 350 so'mdan kelib olib ketishingiz, xudo xohlasa. Aka, sho'rlamaslik yuqori bo'lgan bog'dor g'ishtlar, xudo xohlasa, sanag'iga, uqalanib ketmasligiga javob beriladi. Aka, summasini qarang, uyingizga borganda g'ishtni ko'rib turib, aka, pulni sanaverasiz. Ekrandagi nomerga telefon qiling, hoziroq qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Qurilish qilayotganlarga sezon tugamasdan narxlar oshib ketmasin desangiz, aka, ushbu videorolikimizni поделиться qilib qo'ying. Aka, menda texnika yo'q, доставка si qanaqa bo'ladi deyapsizmi? Aka, vodiy bo'ylab va Toshkentga to'g'ri доставка lari kelishilgan holatda bo'ladi. Ekrandagi nomerga telefon qilib, qolgan ma'lumotni mana shu menejer, zavod egasini o'zi bilan kelishing. Biz videorolikimizni boshladik. Qani 21. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Damas. Xo'p, yo'q ukamizga sal yili pastroq kerak. Yangini рассрочка ga olamiz deydigan bo'lsangiz, 2021, краска sichi? Toza. Краска si toza. Generalni berar ekan? Boriziga shukur, 60 nomer, краска si toza, ген доверенность chiqadi. Xo'p, avtomobilda to'rtta o'nak широкий yumshoq balon va mana, aka, salonni ko'ring. Yurgani 109 000 пробег da. Xo'p, сиденья sida чехол, стойка, eshigini yoni полный o'ralibdi, aka. Линолеум резинка si va mana порог i. 2021. Avtomobilda temir metan gaz bor. Va ortidan ko'rinishi. Motor мост коробка si qanaqa ekan, aka, buni? Motor мост коробка si ideal holatda, краска si toza. 2021, generalniy chiqadi. Hop. Ana endi, aka, buni narxi qiziq. Necha pul so'rayapsiz o'zi? 5300 dan tushib beramiz. Ye, ana. 2021da. Kelishtiring, aka. O'zingiz mana shu bozorda odamsiz, u. Necha pulga bermadingiz? Danga. Savdo bo'ladi. Hali savdo bo'lma. Ha, endi 5300 desangiz bo'lmaydi-da, jon aka. O'zingiz mana 26 ni salondan arzon aytib turgan bo'lsangiz. Endi men 21 yuz ham sal kelishtirib beray endi, aka. Kelishtirib beramiz, boqamiz. 5300 kam bor. Kam bor. Telefon qilishsin. So'rab olaveradi. Ha, bo'ldi. Variant barter Bo'ladi. bo'ladi. Telefon nomer 93lik. 93lik. 911. 911. 22. 22. 22. 22. Aka, baribir hech kim aytganiga sotmaydi deyapti. Telefon qilib o'zingiz so'rab oling. Endi ag'i sizni savdoyingizga bog'liq. Albatta bizga like bosib qo'ysangiz, davom etaveramiz. Xo'p, bu 21 yuz ham bormidi? Ha? Bunisi nechi pul? Bunisi 5100 dan. Bu qancha yurgan? Bu 171 000 yurgan. Ha, bu 171 ming yurgan. Bu ham 2021, Toshkent nomer, lekin gen доверенность berilaverar ekan. Buni 5100 dollardan kamini qilib beraman deyapti. Bu ham shu akamiz o'zida. Ha, ledlarga to'g'ri qo'yilgan, gazlari bor aka. Bor. Telefon nomer? 93lik. 93lik. 911. 911. 22 22. 22 22 raqamiga murojaat qiling. Qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Aka, gapi yo'q, bozoringiz bersin. Xo'p, ana endi, xo'p, 25-yil ukam Damazim bor. 5000 yurgan. Agar bir 26 olaman deb turganlar bo'lsa, a? Xo'p. Xudo xohlasa kelishtirib beraman deb yetmay qolsa, variant qilib bera olmaysizmi? Beraman. Unaqa ham kelishamiz. Bersa, variant ham. Borizga shukur. Hurmatli vatandoshlar, 2025, 5000 yurgan ushbu Damazimiz, xudo xohlasa ukam yarim puli bo'lsa, variantga ham chiqarib beraman deyap. Balonlar 12, chang kalpaklar qo'yilgan va salonni holatini ko'ring. Mana. Yangi mashina xudo xohlasa. Avtomobilga чехол qilingan, потолок lari кожа qilinibdi, линолеум, rezinka tashalgan va albatta gazlariga to'g'ri bor. Gazi ham metan gazdagi. Xo'p, 2025, 5000 пробег. 26 gaz qo'ydim o'sha, yaqinda qo'ydim o'sha. Gaz ballonni ham yaqinda qo'yishibdi. Mana chizsiz. Ha, bo'ldi aka. Mana aka, mana bunaqa qog'ozlari yana, домкрат, balon ключ. Xo'p. Mana. Xo'p. Endi aka, mashina yangi ekan. Buni narxini nechi pul so'rayapsiz o'zi? Narxini 6700 deyapman, 6,5 bo'lsa beraveraman. 6700 so'rayapti ekan. 6500 bo'lsa, berib yuboraman ukam deyapti. 2025-yilda ishlab chiqarilgan, 5000 пробег da. Faqat naqdiy variant. O'zimiz Namangan ichida bo'lgan bo'lsa, variant ham. Ha, Andijon, Farg'onalarga berolmaymiz. Yo'q. Xo'p, agar o'zi minib yurgan, yili eskiroq Damazi bo'lsa, bersa bo'ladimi? Olaverasizmi axir? Ha, kelishib bor. Barter qilib ham yetmaganini variant qilib yuborsangiz bo'ladi aka. 2025, naqd pulga 6500 deyapti, balkim yana o'tib berar. Telefon nomer? 93lik. 93lik. 862. 862. 00. 00. 02. 02 raqamlariga murojaat qiling va qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Bizga layk bosib qo'ysangiz bo'ldi. Shukur. Aka, ertaroq aytmaysizmi, siz mashinangizni boshiga съёмка qilmayman. Nima qilarsiz, montaj? Ha, xo'p, hurmatli vatandoshlar, davom etaveramiz ukam. Atay bozorga boryapsan, bir dehqonlarni ham съёмка qilgin deganlarga Minarmanda o'zini nomida ekan. 2023, 23 midi aka bu? 2023-yil muqoring, oyni ham bilan. Noyabr oyida chiqqan, краска si toza. Yashang aka. Avtomobilda to'rtta 12 широкий yumshoq balon. Уже buni yurgizdirib ham qo'yib ketyapti ekanda. Qarang aka, сиденье da чехол, eshigini yoni, стойка, потолок полный кожа bo'lgan. Undan tashqari видеорегистратор lar qo'yilibdi. Торпедка larimiz состояние si aka. Hatto kirgan cheklariga to'g'ri olib qo'ygan. Aka, qarang, dehqonda baribir. Narmanni olsangiz, mana shunaqa tomonlari ham zo'r. Qarang. Mana shuncha yuribdi, qancha yuribdi? 95 ming yuribdi, mashina archilgan xolos порог da. Xo'p, holat yomon emas. Xo'p, temir metan gaz va mana ortidan ko'rinishi. 2023-yil, 95 ming пробег, краска si toza, orqasi qulf aka. Ochib ko'rsatalmi? Stoflarimiz. O, aka, ген доверенность beraveramiz. Motor, мост, коробка si hamma yo'g'i zo'r. Narxini nechi pul so'rayapsiz? Bir minarmanga o'tsin. Ozgina o'tib beramiz. Akalar, 6000 dollardan ozgina kamini qilib beriladi. 2023, 95 ming yurgan. Aka, keyin sir bo'lmasa, bozor narxi berdimi? 5100 berishdi. 51 berdi. Bermaysizmi? Yo'q. Qo'shilsa berasiz. Qo'shila olsa. Dehqon aka, mana minarmandan minarmanga o'tsin. Ag'ini o'zlaring bilasizlar. Поделиться qilib qo'yinglar. Telefon nomeri? 94lik. 94lik. 104. 104. 26. 26. 75. 75 raqamiga murojaat qilasiz. Lekin akamizga респект, mana 6000 deyap 5100 ga bermadi. Uka, 57 ga bermaymiz desa ham hech bo'ladi yarimimiz. 55 ga bermaymiz siz ham. To'g'ri. Bozoringizni bersin. Bir dehqon odamga o'tsin. Rahmat sizga. Xo'p, biz davom etamiz. Navbatdagi Damazni ko'ring. 2021 bor ekan. 81 ming пробег da deyapti. Краска sichi? Краска kirlovchi qarachasi. Mana shu tomon, o'ng tomon. Mana shu, mana shu. Xo'p, qarang aka, mana shu kapalakchada пятно краска bor ekan, qolgan joyi toza deyapti. Xo'p, motorlar ключ tegmagan, документ qanaqa bo'ladi? Gap yo'q akalar. Damas qatorida Toshkent nomeriga ham ген доверенность bemalol chiqaveradi. Nariyoqlarda bari оформление bo'ladi. Qarang, 81 ming yurgan 2021. O, bitta o'ng tomon oldi kapalayda краска si bor, qolgan joyi toza. Yangi чехол, линолеум, rezinkalarga to'g'ri bo'lgan. Balonlar 12 balon. Hop, temir metan gaz. Mana aka, yonidan va ortidan, bu yonidan ham ko'rinishi mana. Hop, istagan hujjatingiz bo'laverar ekan. Orqa stop'lari ham original holatda. И paneli mana aka, poli bilan. Birga sekin ko'raverasiz. Aka, mashinani motor, мост, коробка si qanaqa? Hamma yoq zo'r. Mana кожа qilingan ekan. Кожа qilingan. Hamma yo'q zo'r. Meni ko'rib tekshirtirib olaveradi. Xohlagan ustida tekshirib. Xo'p, narxini necha pul so'rayapsiz? 5000 kami bor. 5000 dollar kami bor. 2021. Bitta o'ng tomon oldi kapalayda краска si bor. Aka, bozor narx berdimi? Sir bo'lmasa. 4,5 berdi. 4,5 berdi. Bermaysizmi 4,5 ga? Yurganga beradi. Ularki naqmidi? Naqd. Naqdida. Nasiya qilolmaymizmi? Yo'q, nasiya qilmaymiz. Nasiya qilmaymiz, naqd bo'ladi. Bank qilib berishimiz mumkin. Telefon nomer 94. 94 151 151 07 72. 07 72. Ushbu nomerga telefon qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling. Omadli xariddan deb qo'yish ham esdan chiqmasin. Ammo akanikini olib o'tib ketaylik bo'lmasa. Yomon emas. A bu 90 ekan, generalni beraverasizmi axir? Aha. Borizga shukur ukam 90 bo'lgani bilan dokumentda muammo yo'q deyapti. 2023-yil, 52 ming пробег, краска si toza. Xo'p, dokumentga ген доверенность berilaveradi. Mana bu yondan ko'rinishi. Avtomobilda to'rtta 12 широкий yumshoq balon. Шумка lariga to'g'ri qilingan va salonni holatini ko'ring aka mana. Hop, торпедка larimiz состояния si, 53 ming пробег, bar qo'yilibdi. Линолеум rezinkasi. Xo'p, undan tashqari tevada bar va pioner kolonka, потолок ham кожа qilingan aka. Xo'p, 53 ming yurgan, 2021. 2023. Mana aka, temir metan gazi va mana ortidan ko'rinishi. Xo'p. 2023, 53 ming пробег. Hop, краска si toza. Stoplarimiz ham original holatda. Va mana bu yondan ko'rinishi. Aha. Qarang aka. 2023-yil, 52 ming пробег, почти 53 ming пробег, краска si toza. Aka, mashinani motor, мост, коробка si qanaqa? Motor, мост, коробка lar jim. Xo'p, narxini necha pul so'rayapsiz? Narxini 5600 kam bor. 5600 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdga. Naqd puliga. Kelishtirib berib yuboramiz. Sizga tirikchilik. Ha. Ana akalar, ko'rasizmi? Tirikchilikdagi odam 5600 dedingizmi? 5600. 5600 kam bor edi, 52 ming yurgandi. Bitta dehqonnikini ko'rdingiz, 90 necha ming yurgandi, 6000 deyapti. Endi bu bozorda aka, o'shaning uchun kimdan bo'lsa aka, mashina yoqsa bo'ldi, so'rab-so'rab boravering, u tirikchilikda ekan, qimmat demang aka. Dehqonda ham kerak bo'lsa qimmat bo'lib qolishi mumkin. Telefon nomer 94lik. 94 lik 717 717 45 45 54. 54 raqamiga murojaat qiling, qolgan ma'lumotni o'zida oling. Aka, bozoringizni bersin. Biz darsni davom etaveramiz. Ana endi so'z yo'q. Xo'p, davom etaveramiz. Navbatdagi Damas akalar, 2020. Xo'p, bitta mana shu o'ng tomon o'rta mana surmeshi ya mana shunda. Ozgina bir qarich xolos, mayda. Mana shu yerda bundoq bor. Ha, bo'ldi. Mana shu пятно si bor, ichiga o'tmagan. Uchdan biri degan. Bu boshqa joyda yo'q. Tekshirtirib olaveradi. Borizga shukur. Hurmatli vatandoshlar, 2020, 108 ming yurgan, краска sini ko'rdingiz qayerdaligini. Boshqa joyda ukam yo'q deyap. Generalni beramizmi bunga? Generalni beriladi. Xo'p, avtomobilda to'rtta 12 широкий yumshoq balonlariga bor va aka mana salonni ham ko'ring. Ohoy. Yaxshi, 109 ming yurgan. Сиденья larda чехол, потолок lariga material tortilgan, eshigini yoni стойка lari, обшивка lari bo'lgan, tayyor holatda. И panellari ham bunaqa bo'lgan ekan, qarang mana. Qirg'oqlariga ham bo'lgan ekan. Xo'p, и порог larni состояния si. 2020, 109 ming yurgan, eski наклейка larda, temir metan gazlariga to'g'ri bor va aka mana paneli bilan polini birgalikda ko'raverasiz mana состояния sini. Hop, orqa stoplar original holatda va salon ortidan ko'rinishi. Hop, motor, мост, коробка si qanaqa aka buni? Aka, motorlar hali ochilmagan. Motorlar ochilmagan, мост, коробка lari jim. Mana глушитель ichi ham. Hop, narxini necha pul so'rayapsiz? Narxini 4500 dan o'tib beramiz. 4500 dollardan kamini qilib beriladi. 2020, 109 ming yurgan. Bitta o'ng tomon o'rta surma eshigida 3 dan birida aka пятно краска bor, Пятно si bor, ha. qolgan joyi toza. Toza. Xo'p. Tekshirib olishaveradi. Necha pul dedingiz? 4500. 4500. Bozor narx bermadimi? Bozor 4250 qildi. Ozgina o'tib berasan endi. Ha, 4500 dan yaqinlashtirib aytdim. Gap yo'q, boringizga shukur. 4700 kam bor demasdan, shu yaqinlashtirib klientga Xo'p. aytdik. Endi ag'ini o'zidan kelishasizlar, balkim sotmaganingiz sizga berar. Telefon nomeri? 91lik 91lik 755 755 06 86. 06 86 raqamiga murojaat qiling. Qolgan ma'lumotni o'zidan oling aka. Xo'p, ana endi qarang aka, kunamiz ketyapti. Navbatdagi Damas aka, xo'p, ko'rsatib qo'ying deyapti. Xo'p, 2014 157 ming yurgan. Haloli pok 157 ming. Kraskasi-chi? Kraskasi ana shu orqa bagajida пятно si bor. Bag'ida kosmetikaga ishlangan. Qayeriga? Mana shu mana arkalarida. Ha, arkalariga bo'ldi. Aytganlar. Bo'ldi. Asosiy kraska arqa bagajda пятно. Пятно si bor. Xo'p. Tozalsa ham bo'ladi. Gen доверенность chiqaveradimi? 2014 157 ming пробег da aka, mana holati, oldi облицовка lari bunaqa cherry qilingan. Xo'p, to'rtta yumshoq balon kuzga to'g'ri xizmatingizni qiladi bemalol va o'sha paytda chiqqan 14larni nima desam ekan, super variantdagi выпуска larida. Mana aka. Сиденье da чехол i, eshigiga aka Pioneer kolonkalar qo'yilgan, yangi linoleumlar bo'lgan. 14 ga 15 ekan aka mana. 14 ga 15. Xo'p, yangi наклейка, temir metan gaz va poli va aka panelini mana holati. O'zi ko'rib olaverasiz. Va багажник si и salonni ortidan ko'rinishi. Aka, motor мост коробка si qanaqa ekan buni? Мост коробка lari jim aka buni. Orqada oyna artadigan Hamma va oynalari. Aka, mana bu tomonda oyoq qo'yib chiqadigani bor. Va hamma oynasi aka shu 14 deyapti. Xo'p, motor мост коробка si qanaqa? Aka, motor мост коробка si zo'r buni. Motor мост коробка lari zo'r. 2014 157 ming yurgan. Arqa bagajda пятно va aka kosmetika, ana pardoz uchun qilingan пятно chalar bor deya. Narxini nechi pul deymiz? Narxini 3600 dan o'tib. 3600 dollardan ozroq kamini qilib beriladi. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Naqdga generalni beradi. Generalni. Xo'p, telefon nomer? 91lik 91lik 755 755 06 86. 06 86 raqamiga murojaat qiling va qolgan batafsil aniq ma'lumotni akamiz o'zi bilan kelishib gaplashaverasizlar. Bizga layk bosib qo'ysalaring bo'ldi, davom etaveramiz. Yomon emas. Xo'p, davom etaveramiz. Xo'p, aka, sotildimi bu? Sotilmadimi? Nechinchi yil, nechi pulga bermadilaring? O'zlaring ko'rinmaysizlar, xavotir olmang. 52 ga bermadik. Nechinchi yil? 20 22. 2022 50 ming yurgan, kraskasi toza. Dehqonlardanmi? Nima dehqon? Dehqondan. Qancha bermadilaring? 5200 ga 52 bermadilarmi? Bermaysizlarmi? Ular kishtirmidi? Kishtirmidi? Generalniy chiqadi. Telefon nomer. Yo'q, hozir sotilib ketadi bu. Xo'p bo'ladi. Sotilib ketib qoladimi? Aka, 5200 ga to'g'ri berishmabdi mana. Dehqonlarniki degan. Gap yo'q. Yo'q, ukamizga 23 ko'rsataver desangiz, 63 ming пробег, kraskasi toza, 2023-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damazni ko'ring. Buxoro. Yana dokumentga gen chiqaradimi? Boringizga shukur. Dokumentdan keyin muammo yo'q. Generalniy chiqadi deyap, to'rtta balonlar, 12 balon, ana shu yangi наклейка da. Xo'p, va mana aka, salonni holatini ko'ring. Xo'p, 62 ming пробег. Сиденье larda чехол yangi. Xo'p, parollarimiz hali chizilib ham ulgurmabdi. Linoleumlariga to'g'ri bor. Запаска kalitmi yo Cobalt kalitmi u? Qanaqa? Qaysi biri? Запаска mi yo'q? Запаска si ham bor. Запаска ham bor, ha, bo'ldi. Запаска kalitlariga to'g'ri hali akalar turibdi ekan. Домкрат, balon ключ igacha beramiz. Домкрат, balon ключ, запаска chi? Beramiz. Запаска ham qo'shib berasiz. Hammasi qo'shib. Boringizga shukur. Mana aka metani. Xo'p, 62 ming пробег da 2023-yil kraskasi toza. Dokumentdan muammo yo'q. Motor мост коробка Jim, o'ta. Jim. Narxini nechi pul deyapsiz? 5100 ga bermaydi u. 5100 dollarga berilmabdi aka, mana 23. Hozirgi Kraskalar dehqonlar aka 22 degan 5200 ga ham bermadim dedi. Ana aka, endi hisob kitobni olaverasiz. Bermaysizmi shu bermaganingizga? Ular aka nasiya emasmidi? Naqd, Naqdmidi? Endi bilib bo'laman aka. Gap yo'q. Telefon nomer. 93lik. 93lik 155 155 59 59 49. Aka, telefon qiling, gaplashing, balkim bermaganiga berar. Endi bu kechki bozor, lekin aka qo'shilsa beraveramiz deyishyapti. Bizga layk bosib qo'ysalaring bo'ldi, davom etaveramiz. Gap so'z yo'q. 20midi aka? Bo'ldi, gap yo'q. Qarang aka, bitta 20, bitta 2012 bor ekan. Hozir video davomida taqdim etaveraman. Navbatdagi Damas 2020 ukam, 76 ming пробег. Agar seni kanalingdan chiqsa ukam, qancha dedingiz? 200 dollarmi yo so'mmi? 200 dollar ukam, yana kelishadigan joyim bor deyapti. Dokument qanaqa bo'ladi? 3 yilga gen beraman. 3 yilga generalniy chiqaradi 95 marta. O'ziga keladigan qilib olish. Shtrafni o'ziga keladigan qilib olish kerak. Bo'ldi aka. 2020, oho, hamma yo'g'ini ochib yuboribsiz buni. 4 ta 13 diska, yumshoq balon. Aka, mana qarang mana. Borlaringga shukur, tana qilib qo'yibdi o'zi ham. Manalarni ochib. Xo'p, 76 ming пробег da. 2020. Motor 20. Hali ключ tegmagan. Задний мост коробка larga ham ключ tegmagan, tekshirtirib olaveradi deyapti. Yangi наклейка, metan gaz va mana ortidan ko'rinishi. Benzini ham, gazi ham bor. Benzin ham, benzinga yuradimi o'zi? Hozir benzinda tushib ketadi shu yerda. Boringizga shukur. Mana aka, pollarning holati. Ukam hozir mana shu yerdan benzinda minib chiqib ketaman deyapti. Yonidan ko'rinishi. 2020, 76 ming пробег, краска lari toza. Xo'p, motor, ha, мост коробка ga ключ tegmagan, motorda расход yo'q. Yo'q. Xo'p. Ochilmagan ham. Aha. Narxini nechi pul deyapsiz? A? 4300 deyapman. Narxini 4300 dollar so'rayapsiz. 4000 deng, 4000 ga olishsin. Xon baraka siz bilan. 4000 ga. Kanalingizda Kanalingizda. undan boshqasi bermaydi. Ko'ryapsizmi aka? 4000 dollarga bo'lsa ukam olsin deyap 2020, 76 ming yurgan, краска si toza. Xo'p. Faqat naqdmi? Bank ham qilib beraveraman. Naqd yoki bank, barterchi. Nasiya savdochi 1-2 oyga. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Chiqishaversin. Telefon nomer 99. 99 mana shu nomermi? 99 977 79 00 raqamlariga bemalol murojaat qiling, qolgan ma'lumotni o'zida oling. Aka, menimcha 2020, 76 ming пробег, ukam 4000 so'rayapti. Chiyillamasa his bo'lmas, буксовать qilmas. Gap yo'q aka, lekin yomon gap tegansiz. Uchinchi mashinani yetkazmang. Ukam agar svetoforda mana shu turib qo'zg'alayotganida chiyillamasa his topmas mashinada. Boringizga shukur. Xo'p, yo'q ukam, gap yo'q, ani 12ni ham bitta ko'raylik desangiz, navbatdagi Damas 2012, 349 ming пробег, пятно si bor. Bor. Документ qanaqa bo'ladi aka? Shu yerda mashinasi. Boringizga shukur. Generalni chiqami axir? Boringizga shukur. Mana aka. Состояние si 2012 ga 2012 mana aka. 349 ming пробег. Balonlar 12 balon. Xo'p, va mana salon. Полный шумка mi? Xo'p, 350 ming aytilgandek пробег, торпедка larning holati. Xo'p, tevada bar, колонка, чехол, ilonimlariga to'g'ri qilingan. O'tiraveringlar xijolat bo'lmasdan. Xo'p, va temir metan gazi, poliklari yangi. 2012. Xo'p, oyoq qo'yib chiqadiganlariga to'g'ri turibdi. Tevada bar, колонка si bor. Aka, mashinani motor мост коробка si qanaqa? Пятно si qayerda? Orqa крыло da. Bo'ldi, boshqa joyda yo'q. Hop, javob. Orqa крыло da пятно, краска si bor, boshqa joyi yo'q, toza. 2012, 349 ming yurgan, narxi 3300 dan tushib beramiz. 3300 dollardan kamini qilib beriladi. Faqat naqdmi? Naqdga. Naqd pulga. Telefon nomer. Telefon nomer 94 dan 94 dan 94 155 155 51 08. 51 08 ushbu nomerga telefon qiling va qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Albatta, omadli xarid kanalidan deb qo'yish ham esdan chiqmas aka. Bozoringizni bersin. Xo'p, rahmat, boringizga shukur. Qarang aka, ukam, mana shu mashinani olmasdan ketmaysan deyapti-yu, qarang aka. To'ppidagan, telefondan ham краска yo'q. Qancha? Mashindan ham краска yo'q, umuman. Ukam do'ppini katta deysan, telefoncha ham kerak bo'lsa краска si yo'q deyapti. 2022, краска si toza, 124 ming пробег. Yurgan. Xo'p, документ qanaqa bo'ladi? 3 yillik generalni chiqaradi. 3 yillik документ ga generalni chiqaveradi. Мост коробка lari zo'r. Qilib ayting narxini. Opa, yashang. Mana aka, торпедка larni holi. Hop, Lekin Samsung'i yo'q. Qarang aka, видеорегистратор qilingan. Balonlar 12 balon, parollarimiz holati 2022, 124 ming пробег. O, Umuman ishlamagan. Panellarga ishlanmagan ukam deyapti, pardozi uchun ham. Ha, и metan gazda. Metan gaz. Va ortidan ko'rinishi. Ген доверенность beraman dedingiz a? Mana aka, paneli va polini holati va salonni ortidan ko'rinishi. Poliklari bor. Чехол poliklari рабочий sidan bor, qo'shib beraman deyapti. Gap yo'q. Motor мост коробка chi? Motor мост коробка zo'r. Narxini nechi pul deymiz endi aka? Narxini sizni kanalingizdan bo'lsa, Hop. o'zi 5200 deyamiz. Sizni kanalingizdan kelib qo'ng'iroq qilishsa 48 dan o'tib beramiz. 4800 dollardan O'tib beramiz. Ha. Bo'lmasamchi? Bo'lmasamchi? Agar meni kanalimdan demasachi? Unda nechi pul? Unda ham shu 48 nima deysiz? Voy, gap yo'q. Aka, sal o'tib bering-da. Buni omadli xaridda deyish uchun, aka, narx qiziq bo'lishi kerak-da. Ayting. 22. Necha pulga bermadingiz, sir bo'lmasa? 46,5 ga bermadim. Shu Serios? 46 ga. 46 ga akalar bermabdi. 124 ming yurgan, 2022, краска si toza. Xo'p, ukam hatto pardoziga ishlanmagan deyapti. Nima краска si? Keyin доверенность chiqaveradi. Xo'p, telefon nomer 99 99 lik 434 434 68 68 86. 86. Endi aka, ag'ini o'zi gaplashasiz, balkim bermaganiga sizga beradi. Endi aka, bu bozor, hammasini o'zi gaplashaverasizlar. Bizga layk bosib, qolgan ma'lumotni o'zlaridan olinglar, biz davom etaveramiz. Xo'p, aka, bosaveraymi? Gap so'z yo'q. Xo'p, davom etaveramiz. Qarang aka, navbatdagi Damas yana shu 2022 dan so'raganlarga 72 ming пробег, краска si toza buni. 2022, краска si toza, oldiga aka ko'k oynalarga to'g'ri qo'yilgan. Xudo xohlasa, bu шумка ham bo'lganmi? Шумка bo'lgan, ha? Borizga shukur. Qanaqa шумка bo'lgan? Torpedalar ham шумка. Hamma joyi. Bay bay, mana haqiqatdan mana torpedalar ichlari ham aka полный шумка bo'lgan. 73 ming пробег, 2022, краска toza. Xo'p, пароль larimiz holati, резинка tashlab qo'yibdi. O orqalari ham aka полный шумка lariga to'g'ri bo'lgan. Потолок iga unaqa material tortilibdi. Qo'liga ham yo'qmi? Qo'liga bor, qo'shib beramiz. Temir metan gaz. Mana aka, poli и panelini состояния si. Motor мост коробка qanaqa? Dahshat. Motor мост коробка lari dahshat. Документ gachi? Sheyda o'zimda. Документ dan muammo yo'q, xudo xohlasa o'zimizda deyapti. Xudo xohlasa mana shu yerda bitadi. Xo'p, ana endi aka, buni narxi qiziq. Narxi 73 ming пробег, 2022, краска si toza. Mana aka, gulishtirlarni ham qarang. Hop, narxi 4950 dan tushib beramiz. 4900 50 dan. 50 ga nima bor endi aka, 900 dan. 900 dan. Bor. Kanalingizdan aytishsa unda. Ha, borizga shukur aka. Omadli xariddan deyish esdan chiqmasin. Hop, 4900 dollardan xudo xohlasa kamini qilib beriladi. Endi kelishasiz haqini. Faqat naqdmi? Naqd. Naqdga. Barterchi? Yo'q. Nasiya? Nasa endi bir oy qo'yib beramiz. Bir oyga to'g'ri yetmay qolsa kelishsa bo'ladi. Xo'p, telefon nomer Telefon nomer 90 95 dan 95 lik 052 052 75 76. 75 76 raqamlariga murojaat qiling va qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Aka, gap yo'q, bozorlarni bersin. Hurmatli vatandoshlar, xo'p, mana issiqlik holatida imkon darajasida taqdim etaldik. Xo'p, va albatta qolgan ma'lumotni o'zlaridan olaverasizlar. Xo'p, albatta bizga layk bosib qo'ysalaring bo'ldi.